Bo'lgan sevgim juda ham kuchli va bu sevgimni bir timsoli sifatida senga bitta sovg'a qilaman. Bir, ikki, uch. Uxlaqol. Rahmat. Jonim boringga shukur. Iloyim umrimiz oxirigacha birga bo'laylik. Sensiz yurak kesiladi yomon. Ana tepasini ko'ring. Endi mashinani egasisiz. Rahmat. Nima sharofati bilan? Просто seni sevganim uchun. Bu hali boshlanishi, xudo xohlasa. Bundan ham katta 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 natijalarga erishamiz birga. Sen yonimda bo'lsang bo'ldi. Seni doim kulishingni, xursandligingni, baxtliligingni ko'rsam bo'ldi. Shu menga kuch beradi. И sen uchun harakat qilaman. Boringizga shukur. Yomg'irni qara. Заказ qildim. Yomg'ir. Bunaqasi faqat haqiqiy sevgida bo'ladi. Chin sevgida bo'ladi. Milyon milyonlar ichida topganim, Milyon milyon dard eshigin yopganim. Betakrorsan shunchalar go'zal, Yaratgandan bir noyob asar. Seni ko'rib dil baxtni sezar.